Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 18 noyabr, haftaning seshanba kunidagi tashqariga g'isht to'kilgan yomg'irdan keyingi holati bu. Ko'rib turganlaringdek. Hozir bu yerda yangi xumdondan yuklash jarayonlari ketyapti. Bu 5 mingtali mashinamizga hozir undan oldin 10 mingtali mashinalarimiz ham tushib ketdi. Endi biz bloger emasmiz, zavod egalaridanmiz, eslatib o'tamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hali ko'pchilikda sho'r muammo bo'lyapti hozir hammada. Shuning uchun hozir sho'r chiqmaslik nimasini inshaalloh aytib o'tamiz. Bu yerda ko'rib turganlaringdek, bu yerda adirmas, bu yerlar hammasi огород yerlar bo'ladi. Sho'r chiqmaslik darajasi yuqori bo'lgan g'ishtlar. Bu g'ishtlarimizni размер lariga kelsak, standart, vodiyda standart g'ishi 6 12 25. Ranglari ko'rib turganlaringdek, атласной holatda chiroyli chiqadi urganda ham. Endi haligi ko'p shu sho'rda muammo bo'lyapti turgani uchun ko'pchilikda, bizniki xudo xohlasa hali klientlardan murojaat tushmagan. Oldindan 5-10% bo'lishi mumkin deymiz. Sababi aytib o'tganda sariq yaxshi turpoqlardan chiqaryapmiz. Keyin sho'r chiqishini sababi ham hali ko'pchilik turpoqqa hozir endi namgarchilik ko'paygani hisobiga turpoqlarda urishyapti. Iloji bo'lsa turpoqqa mana shunday g'ijir qumlarni qo'shib, bundan buyog'iga sementa o'yib turib, balki aralashtirib ursalaring ham xudo xohlasa sho'r chiqmaslik darajasi yuqori bo'ladi. Hozir namgarchilik ko'paygan, loyni urib qo'ysalaring bir haftada ham qurimasdan turaveradi g'isht ustida. Shuni hisobiga ham sho'rlash darajasi yuqori bo'lishi mumkin. Turavergandan keyin, nam turgandan keyin sho'rlash darajasi yuqori bo'lib ketadi. Shuning uchun iloji boricha ana shuni ko'rsatganimdek g'ijir qumlarga ursalaring g'ishtlarni inshaalloh sho'rlamaydi xudo xohlasa. Ba'zi birlarga foydamiz tekganidan xursand bo'lyapmiz. Shu ba'zi klientlar rahmat aytishib, telefon qilishib, ularga ham rahmat deymiz. Umuman sho'r chiqqani yo'q deyishyapti. Ko'rib turganlaringda bu yozda bu narsalar taklab qo'yganmiz. Masalan, sho'r bo'ladigan bo'lsa, mana shu g'ishtlarda sho'r chiqib ketishi kerakda. Yozda taklangan. Sho'r chiqmagan. Hali ko'pchilikda xomg'ishtda ham sho'r bo'ladi desa, bo'ladi, xomg'ishtda ham sho'r bo'ladi. O'zi sho'r chiqib ketganlar o'zi biladi, qayerdan olishganini ham endi birov aytib yurmaydi. Xudo xohlasa, lekin bizni g'ishtlar ishonarli g'ishtlar. Pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beramiz. G'ishtlarimizni narxlarini esa 750 so'm narx qo'yganmiz. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz.